birinchi marta yeb ko'rishim, lekin umrimda bunaqa shirin meva yemaganman. Juda ham shirin. Mangoni danagidan o'stirish oson deyshadi. Shuni sizlar bilan sinab ko'ramiz. Oldin men avokadoni danagidan o'stirganman, lekin mango birinchi marta. Hozir birinchi o'rinda kesib, ichidan danagini olamiz. Mana mevani kesdik, ichidan mana shunaqa danak chiqar ekan. Endi bu danagini ochib, ichidan mag'zini olishimiz kerak. Qo'lni o'zi bilan danagini ochish juda ham oson ekan. Danagini ochsanglar, ichida mana shunaqa mag'zi bo'lar ekan. Endi biz bu mag'zini ustidagi terini ehtiyotkorlik bilan shilib olib tashlashimiz kerak. Shilib olib tashlamasanglar, mo'g'irlab ketish ehtimoli bo'lar ekan. Mana terini shilib olib tashladim. Rostdan ham terining ichi mo'g'irlashni boshlar ekan. Shu uchun albatta terini olib tashlaylar. Endi biz buni teplichka qilib qo'yamiz. Teplichkamiz mana shunaqa idish bo'ladi, ichi ko'rinadigan va yopiladigan. Idishimiz tagiga paxta disklarini yotqizib chiqamiz va paxtani ustiga mag'zimizni qo'yamiz. Keyin mag'zimizni paxta bilan yopamiz. Endi paxtalarimizni yaxshilab qo'llaymiz va teplichkani yopib qo'yamiz. Do'stlar, 10 kundan keyin men sizlarga albatta natijasini ko'rsataman. Bizani yo'qotib qo'ymaslik uchun obuna bo'linglar.